MetaTrader Tor savdo platformasi jahon moliya bozorlarida savdo qilish uchun mo'ljallangan professional dasturiy ta'minot bo'lib, uning yordamida moliyaviy aktivlarning narx grafiklarini kuzatish, turli texnik tahliliy instrumentlar va indikatorlar yordamida bozorni tahlil qilib, savdo amallarini bajarishingiz mumkin. Ushbu terminal brokerlar tomonidan tekinga taqdim etiladi. Ushbu video orqali esa brokerdan ro'yxatdan o'tish hamda MetaTrader Tor savdo platformasini yuklab olib, uni o'rnatishni bilib olasiz. Brokerdan ro'yxatdan o'tish uchun video ostidagi ssilka orqali brokerning saytiga kiring. Mana brokerning saytiga ham kirdik. IC Markets brokerlik kompaniyasi Avstraliya brokeri hisoblanadi. U nufuzli nazorat idoralari tomonidan nazorat qilinadi va sifatli xizmatlar ko'rsatuvchi broker hisoblanadi. Trustpilot servisida ham uning reytingi yuqori va ijobiy izohlarga ega. Shaxsan o'zim ham ushbu brokerdan foydalanganim uchun sizga ham aynan shu brokerni tavsiya qilaman. Endi platforma sahifasidan MetaTrader Tor'ni tanlang. MetaTrader Tor'ni yuklash tugmasini bosing. Ochilgan oynada Real Account ochish ilovasini tanlang. Ro'yxatdan o'tish oynasida kerakli ma'lumotlarni diqqat bilan aniq kiriting. Ism sharifingiz, elektron pochta manzilingiz va telefon raqamingiz. Keyingi sahifada hisob raqam turini individual qiling. Islomiy hisob raqamga galochka o'rnating. Shunda sizning akkaunt bank protsentlaridan ozod bo'ladi, ya'ni swap komissiyasiz bo'ladi. Tug'ilgan sana hamda yashash manzilingizni kiriting. Bu yerni ham belgilab, dalay tugmasini bosing. Navbatdagi oynada MetaTrader Tor'ni tanlang va Raw Spread Islomiy akkauntni belgilang. Valyuta esa USD-likcha qolsin. Dalay. Bu yerda birorta savolni tanlang va javobini bu yerga yozing. Ikkala katakchaga galochka o'rnating. Agar ingliz tilini tushunsangiz, o'qib tanishib chiqing va submit tugmasini bosing. Mana bu va keyingi sahifada o'zingizdan kelib chiqib, turmachalarni belgilab chiqing. Mana ro'yxatdan o'tib bo'ldik. Endi shaxsiy kabinet bosh menyusidan account bo'limiga kiring va demo account sahifasini oching. Sizda hozircha birorta ham demo hisob raqam yo'q. Shuning uchun yangi demo hisob raqam ochish tugmasini bosing. O'zingizga kerakli miqdorda depozitni to'ldiring. Xavotir olmang, sizdan hech kim pul talab qilmaydi. Bu mutlaqo bepul. Axir bu demo account. Kredit yelkasini 1ga 100 qiling. Kredit yelkasi nima degan savolga yuqori o'ng burchakda sizib chiqayotgan tugmachani bosib, tegishli video orqali batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Tasdiqlash tugmasini bosing. Demo hisob tayyor. Mana bu 3ta ma'lumot sizga terminal orqali o'z hisob raqamingizga kirish uchun zarur bo'ladi. Qulaylik uchun ularni alohida tekst dokumentga nusxalab saqlab qo'ying. Terminalni o'rnatgandan so'ng ularga hali qaytamiz. Demo hisob tayyor. Endi terminalni yuklab olish uchun shaxsiy kabinet bosh menyusidan Downloads bo'limiga kiring va MetaTrader Tor tugmasini bosib, yuklash tugmasini bosing. Agar siz smartfon uchun MetaTrader yuklamoqchi bo'lsangiz, tegishli bo'limga kirib, mobil MetaTrader'ni ham yuklab olishingiz mumkin. Yuklangan faylni ishga tushiring. Запустить. Далее. Dastur o'rnatilgach, ish stolingizda ikkita fayl paydo bo'ladi. Terminal va Meta Editor. Biz terminalni ishga tushiramiz. Dastur ochildi. Endi bizga hisob raqamga kirish uchun login parol kerak. Tegishli maydonlarga login va parolni kiriting. Va hisob raqamingizga mos serverni tanlang. U mana bu yerda ko'rsatilgan. Har bir brokerning o'z serverlari mavjud. Ularni noto'g'ri tanlangan taqdirda login parolni to'g'ri yozsangiz ham hisob raqamingizga kira olmaysiz. Shuning uchun serverga diqqatli bo'ling. Agar barchasini to'g'ri bajargan bo'lsangiz va internetga ulangan bo'lsa, mana bu piktogramma yashil tusga kiradi. Targ'ovli oynachasida demo hisob raqamining mablag'i aks etadi. Endi bemalol mashq qilishingiz mumkin. Savol berishingiz mumkin. Nima uchun aynan MetaTrader Tor?
Bunga sabab MetaTrader 5 platformasi yaratilganiga qadar MetaTrader Tor platformasi uchun juda ham ko'p yordamchi dasturlar tayyorlangan. Turli xil savdo robotlari, turli xil skriptlar tayyorlangan. MetaTrader 5 esa endigina rivojlanib kelyapti. Shuning uchun MetaTrader Tor terminalidan foydalansangiz, keyinchalik turli xil qulay dasturlarni yuklab olib o'rnatishingiz imkoni bo'ladi.